Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva ishqibozlari, bormisizlar? Shu videolarimizga bir like'larni bosasidan umiddamiz. Bilasizlar, hozir cholli sezon bo'lib turibdi. Hammaga nima kerak? Yaxshi xo'roz kerak. Buruch chiqaradigan yer kerak. Ya'ni biz yana yangi Tozashabod yo'lida Tozashiga xo'rozga keldik. Xudo xolasa batafsil egasidan so'rab videomizda xatolar, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Sizlardan bir iltimos, shu kanalimizga подписка etib, поддержка etib qo'yasizlar umidda, подписаться bosib, telefon nomerlarini yozib qoldiramiz, adreslarni so'rab o'tib ketamiz. Qo'ldan kelgancha поддержка etib turasizlar umiddamiz. Salgina kechroq keldik. Assalomu alaykum. Jahongir, Javohir, siz Javohir axi? Javohir, qani bernini tushuntirib bersangiz подписчик larga. Подписчик lar assalomu alaykum deymiz. Bu xo'rozimiz Soat yo'lini ustidan 14-kilometrda bo'ladi. Ova. Bu yerda sog'ni qo'lda ishlashma, yoyishma bo'lmaydi. Kombayn bunday rejimli O'zlari o'zlari yoyadi. O'zlari surib olib borib beradi shuni. Qo'shib aytaylik. Ajoyib. Bu necha kun odam buni, masalan, pul отдельный bo'ladimi bu xonum yo hammasi shu pulni ichida bo'ladimi? Pulni ichida bo'ladi. Xo'roz pulni ichida bo'ladi. Ichonlarni ham necha kun buni ichon nasi? Ichanda zag'amalak bor, separat bor. Ova. Separatdan zag'amalakdan chiqib, moz bo'lib chiqaramiz. Bu separatdan chiqqan necha kun endi u? Separatdan sholisi bo'lmaydi, qizili bo'lmaydi. Chiqib, dim Высший сорт bo'lib chiqadi, dana. Bo'lib chiqadi. Ichondan bir ko'rsak olam ekan. Yuring aka. Hurmatli подписчик lar, ichondan xudo xolasa съёмка kiritamiz. Sizlardan bir iltimos, videolarimizga befarq bo'lmanglar, bir like'larni bosib qo'yinglar. Qo'ldan kelsa поддержка etib qo'yasizlar umiddamiz. Zamonda birinchi sort bu. Xo'roz o'zidan bir yonga chiqib turibdi bu. Birinchi sortmi? Ova. Xo'rozdan o'zidan bir yonga chiqib turibdi. Ova. Mikrofonni qo'lida qo'ying. Zag'amalakdan chiqib ko'ramiz. Bu nima bu? Bu nima bu? Boya zag'amalak bu. Na zag'amalakdan chiqib ikki dravega chiqadi undan. Teshga bang. Ha, dravega bu. Ha. Qarang. Bu dravega ikkinchi sorti bu. Oho. Birinchi sorti, ikkinchi sorti. Onlar separat. Bu separat deyapman bang. Ova. Birinchi uragan bo'lib chiqadi. Mana bu ko'rsating buni подписчик lar. Oho. Ichida bir chiroyi. Bu nima deyapmi durust bu? Alanga bu. Alangami? Bir tinig'i, bir chiroyi. Shunaqa bo'lmaydi Ha, ho'p tentak bu. Bu nima bu manzarasidagi bular? Bu oq bo'pti. Ot qo'zi bang. Ha. Bu to'g'ri. Nechik bu nima kerak? Bola bilan gamochida bu. Yana bir chiqarib bersa bo'ladimi? Yana bir chiqarsa bo'ladimi? Yana bir chiqarib beradilar. Ha. Bu tepadagi nima bo'ladi bu? Bu Ichidan bormasak bo'ladimi? Bandan bormasak bo'ladimi? Yanına yaqinlashib. Qay yuring qon? Kamerani? Yuringlar. Separatdan chiqib Ha. To'g'ri. Bu yerdan guldan chekim solib chiqarsa bo'ladi. Evet, bir chiqarsa 15-20 tonna o'ynab chiqaramiz. Ikki men bog'avachchini qo'y 24 ta xizmatdamiz. Bu yerda sondan joylar bor. Xolos kamerada ko'rib o'tiribdi. Ha, kameradan bor, kamerada bor. Shulardan bir ko'rsatib bersak bo'ladimi? Ha. Bu yerda Bu yerda xizmatlar mavjud. Ova. Sog'in, naq pul, guruch, Ava. Sechka, hamma narsadan bor. Ava. Xolos. Sechka ham sotiladi. Ha, sechka, dravechka, kepak, hamma narsadan bor. Sholi kepak ham bor. Ha, Necha so'm mana sholi kepak? Sholi kepak 8 so'm bu. Optim olaman desalar. Optim olaman desa kelishtirib beramiz. Undan ham kelishtirib berasiz. Ustunda. Ustundan. Ha. Sechka necha so'm bo'ladi? Optim olaman bo'lsa sechka. Sechka 1800 so'mdan kelishtirib. Optim, ang, ustunda. Optim bu. Hammasini olaman. Undan kelishsa bo'ladi. Ana. Ular sholi, elanga sholi, Guliston farqi. Olasizlar. Loboy sholidan olamiz. Uchala bo'lsa. Sotadigan ham bor sizlarda. Sotiladigan ham bor, Olasizlar ham. Olamiz. Xohlagan variant. Ha. Puli nechi kunadi? Naqdmi yo? Puli naqd pul desa naqd pul ustunda, karta desa karta, Prislen desa prislen, ang. desa prislen. Bu yerda kameralar mavjud axang. Ofisda o'tirib ko'rib o'tiradilar degan ishonmaydigan ham bo'lsa. Masalan, birovdan tashlab ketsa, ishi bo'lib ketib qolsa, Kameralar ishlatib turibdi. Kelib ko'raveradi orqangdan. Ha. Yana novlar bor bu yerda, kamchiliklarmi nov? Kamchilikdan loyihamiz ertagidan ishga tushadi, xudo xohlasa. Bu yerda lazer hozir bundan chiqarib bo'lmaydi, ang. Ya, bundan chiqarib bo'lmaydi. Orqa tarafda Orqa ang. tarafda. Buni hozir syomka etib bo'lmaydi. Ya qorong'imi yo'q? Bo'ladi syomka. Hozir yuring, shuni ham bir ko'rsatib beradi bu подписчик larga. Johira shunda bir lazer ko'rang. Ha. Lazer chiqarasizlar bu yerda, tolka. Ha, yurmang, ko'rib boraveramiz. Hali yuring, ko'rsatasiz. Bu lazer apparat ekan bu shunda. Kattaligina qaranglar buni. Bu yerda ertagidan endi ishga tushadi bu, xudo xohlasa. Shularning hammasini chiqarasizlar, hang shu turganlarni. Necha tonna bor bu yerda? Bu yerda 30 tonna deyim bor. Yeb turibdi. Yana iz bor, hang. Ha. 30 tonnadan shundan tengda chiqaradi bu apparat. 30 tonnadan xudo xohlasa 2 kunda yarib tashlaydi. Ha. 24 soat ishlaydi xolos. 24 soat ishlaysizlar. Odam ishchilaringiz bor axir. Ishchilar bor, как положено. Bunda birinchi sort chiqarib lazerni. Birinchi sort chiqqani bormi ekan, bir ko'rsatib bersak, ichida qolib ketgani bo'lsa. Chiqqani bor ekan. Shundan bu birinchi sort dedingiz, hang? Tamam, bu birinchi sort deydi. Buni ikkinchi sort ham bo'ladimi? Ova, ikkinchi sort, uchinchi sort bo'lib, uch sort bo'lib chiqadi. O'shada chiqqanmi uchsa? Ova, uchdan ko'radi. Xohlaganlarni chiqarib berasiz. Tamam. Biz endi uncha tushunamiz. Подписчик lar tushunadi. Bu yerda yo'qmi ekan bori? Ikkinchi sort bu. Ina, подписчик ikkinchi sort. Uchinchi sort nechi chiqadi? Uchinchi sort ham tamam. Bormi ekan umuman? Am bordi. Bor ekan bundan. Ya, Javohir. Yine uchinchi sorti. Ajoyib. Bundan sechka tushadi, 0.2. 0.2 bo'ladi bu, eng. Ova. Ajoyib. Законный. Bu yerda sizlar sotib ham olasizlar, hang. Sotib olamiz, sotamiz. Chiqarib ham berasizlar. Chiqarib ham beramiz. Xohlagan varianti bor. Xohlagan varianti bor. Nechi bo'ladi u, masalan, sotib olish? Sotib olish, sholloy olamiz, birinchini olamiz. Farqi yo'q. Farqi yo'q, hang, ustunda. Ova. Pul ishtir desa ishtir, karta desa karta, ikkilamchi desa ikkilamchi. Puldan problema yo'q. Puldan problema yo'q. Bittalik desa topib beramiz. Xudo xohlasa. Ha. Ko'pdan beri shug'ullanasizlarmi bu ishlar? Ova. Chiqarasam o'zingizniki. Chiqarasam o'zimizki. Ajoyib, ajoyib. Bular endi sotiladiganmi bular yo olinganmi bular? Nechik bular? Bu hali institutdan chiqib turibdi bu. Ha, bundan chiqib turibdi. Ova. Bu ishladimi bunda bu stanok? Bugun Stanokmi, apparat? Texnik sabablarga ko'ra to'xtadi bu. Ha. Bu dam olish bo'ldi, ang unda. Ova, bugun Ertaga ozon ishga tushammi, xudo xohlasa? Ertaga nizom bilan ishga tushadi bu. Orqa yana uli on tarafda shosek bor, u hozir ko'rsatib o'tdik, boshqa uydan boshqa. On tarafda farqi yo'q, любой lazerdan boshqa любой chiqaradi, ang. Lazerdan boshqa любой chiqadi. 24 soat. Nachun lazerning narsa apparat отдельный bo'ladimi? Отдельный sababi gigant val qo'yilgan bunga, tosh val. Ha, shular, ang, shular. Ha. Sabablari ko'p deng. Sabablari ko'p. Ishchilar yetarli axir. Ishchilar yetarli. Ishchilar kerakmidi? Agar so'rab bilgan odamlar bo'lsa. So'rab yurgan bo'lsa, odamlar bo'lsa, Olasizmi? Olaman. Ish o'rin bor. Ha, ish joy o'rin bor. Tushunadi odam kerakmi yo farqi yo'qmi? Noldan kelsam olaverasizmi? Noldan kelsam olaveramiz. Tushunadi Farqi- odam bo'lsa dim zo'r. Dim zo'r, ang. Ha. Tushunadi odam bo'lganda, masalan, no apparatda tushunadi odam bo'lishi kerakmi yo shu xaltalarni tikib, yo chet olib qo'yib, Shu xaltalar tikib, chet oladigan odam kerak. Chet olib. Qaraschi odam bor unda. Qaraschilar yetarli. Soni ko'p. Soni ko'p. Mana shollar kelib turibdi. Shunda bundan 30 tonna bor dedingiz. Agar odamlar qiziqqanlar bo'lsa, necha so'mga sotasiz buni? Shuni kelishtirib beramiz ustunda. Inshaalloh, Ajoyib. Axir. Ishlatib подписчик lar ko'rsin axir buni. 10 gektar hozir yeb turibdi. 10 gektarniki keldi. Shu yerda 10 gektarnikimi shu turgan? Ya, bu hali yorisiniki bu. Yorisimi bu? Bugun chiqqanman deydi. Hali 10 gektarning yorisi ekan bu. Shundan yana yorisi kelsa 30 tonna dedingiz buni? Ha. 30 tonnani 2 kunda chiqarasizlar, hang? Точно. Ova, 2 kunga yetmaydi. Yetmaydi. 2 kunga yetmaydi deb turibdilar подписчик lar agar ina adres. Adres. Yana bir aytib o'tib ketavering, Tadasovod. 14 kilometrda. Shunday gap telefon uraversiz. Telefonlar ekranda telefon. Ya Telegramda yozsa, lokatsiya tashlab qo'yib bilasizmi? Lokatsiya ham tashlayveramiz. Ha, bo'ldi. Xudo xohlasa. Xohla. Shunda Zohira uydan yakunlaymizmi? Ova, shunda yakunlaymiz buni. Chorva turgan joyni 14 kilometrda xolos lokatsiya 24 soat xizmatdamiz. Kelaverasizlar, ekranda telefon nomerini qoldiramiz. Aha. Shundan bir aytib o'tib ketasizmi telefon nomerlarini? Telefon nomerlar 93lik 092 34 34 99 098 12 04. Shu abonent raqamlaridan bog'lanadi. 24 soat ishlaydi. 24 soat ishlaydi. Asa, hurmatli подписчик lar, shu yerda videomizni yakunlaymiz. Videomizda xatolar, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'rab qo'yamiz. Sizlardan bir iltimos, shu videomizda befarq bo'lmang, bir likelarni bosib berasiz deb umidamiz. Adres Tozashovot yo'lida 14 kilometrda deb turibdilar. Telegramdan yozdilar deb lokatsiya tashlab beramiz deb turibdilar. Asa, hammaga rahmat. Javohir ham rahmat og'a. Oğlum. Omadingizni bersin, ishingizni barakasini bersin og'a. Oğlum.